Hurmatli obunachilar, bugun Farg'ona viloyati Quva tumanida video syomkalar boshladik. Bugunga Xudo xolasa 4 ta xonajinimiz bor. Ikkitasini bo'yi 95 dan, ikkitasini bo'yi 1 dan. Xudo xolasa ikkovi ham shved. To'rovi ham. Mana. Ikkala yeb ichishiga javob beramiz. Ha. Sigir qiladigan, ana yelinlari. Sigir qiladigan mollar. Mana. Aya buni bitta ham qo'ra qilib tashlab qo'yaman desalar ham akalar. Zo'r. Narxlar akalar. 13 milliondan ay 13 milliondan. Bitta joyga olaman desa xayrini qilib beramiz. Mana. Donaga ham optimga ham sotilaveradi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa pastda telefon nomerlar qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bitta novvos qo'shib qo'raga qo'yib yuborsalar akalar o'zlaridan ko'payib ketaveradi. Novvoslar ham bor, novvoslar. Narxlari akalar 13 milliondan. Kami xayrini qilib beramiz.